Ya assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan Azizbek Olimjonov. Bugun sizlar bilan mana kombinat Optim qo'y bozori bo'lyapti. Ekan shu narx-navolar bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Qo'chqorlar, sog'liqlar, bo'g'ozlar, kichkina qo'zichalar ham chiqqan bo'lishi kerak. Narx-navosini tanishtirishga harakat qilamiz. Biz videolarimizni bo'lsam boshladik. Eng katta qo'chqorimiz mana shu qizil deyapsa. Qizil necha kilo tirik vazni? 115 kilo bor. Faqat eng kichkinasichi 85-90 kilo. Znaçı 20 kilo atrafıda farklıydı. Xolos, lekin hammasi katta katta gümbürlegen qo'chqorlar. Uni parodasi qanaqa? Qisori. O'zimiz jaydar, ha? Surxondaryodimizmi? Surxondaryoda qo'yi Qarshida boqib turib, baqa Marlonga kombinat qo'y bozoriga olib kelingan. Nechta dona bor donasi? 24. 24 ta. Narxini qanaqa deyapsiz? Bir joyga 5.5 dan. Hammasini bitta joyga bo'lsa 5.5 milliondan tanlab olishgachi. Har xil. Aldini 7-6.5 million deyapti. Eng kattasi 6.5 million. O'z qizilimiz 6.5 million. Agar hammasini bitta nechta dizonasi? 24 ta dona bor. Hammasini bitta akamiz qiziq qilib olib, mana shu olaman. Chap-chap boqib turib, misol qosob bo'lsalar so'yib olaman desalar, nechta bilan berasiz? Hammasini. Kelishamiz. Oxiri bitta narxini ayting, nomringizni aytib o'ramiz. Qiziqqanlar telefon qilishadi. Yen oxirini kim bilan? 5 ta omelda bitadimi? 5 ta omelda bitadimi? 5 ta omelda bitaveradi, hammasini olsa. Nomringiz ayting endi. 99lik 712 1338. Eng kami 85 kilo, eng ko'p 115 kilogacha qo'ylar bor. Bemo aloqa chiqasizlar. Ma'qul bo'lgan bo'lsa, yana bundan tashqari ham qo'ylaysiz bormi? Bor, kelaman. Telegramda. Telegramdan rasm tashlab beradilar, yo'qsa dastavka qanaqa bo'ladi? Dastavkasi shu yerda. Yetkazib beraman. Butun O'zbekistonga yetkazib berasizmi? Butun O'zbekiston bo'lib kelishilgan holatda dastavkalari bor. Qo'chqor hammasi? Keyingi mana qo'chqorlarimiz 7-8 oylikdizmi? Oy. Tish buzmagan. Tish buzmagan. Yemga tayyor. Nimasi qanaqa buni? Parodasi. Bishkek, Qirg'iz Bishkek, ha? 2 milliondan deyapsizmi? Donasini 2 million 300 mingdan tushib beriladi. Nechta bor hammasi? 12 ta. 12 ta hammasini olaman degan bitta odamga nechta qilib beramiz? 2 milliondan to'g'ri keladimi? 100 mingdan o'tib berasizmi? 22 dan oxiri qilib berasiz. 12 dona bor ekan. Qo'chqorlarimiz trivazni 50-60 kilo atrofida. Mana shu qo'chqorlarimiz bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Nomringiz aytib olasizmi aka? 91lik 131 73-75. Mana shu qo'chqorlarimiz egalari akamiz bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Kanalingiz nomi nima? Mana keyingi qo'chqorlarimiz trivazni qancha biladi? Trivaz 65 kilo, 60 kilo. 60-65 kilo atrofida nechta dona bor bundan aka? Bundan. 15 dona. 15 dona bor. Puli necha puldan? Pul aka o'ziga qarab 3 milliondan baho aytyapsizlar. Asha 15 tezi hammasini olaman degan nechta qilib berasiz oxiri? 26 dan beraveraman. 2600 dan qilib 2 yarim ham qilib berasizmi? Hammasini 2 yarimdan beraman 15. 15 tani aka hammasini olaman desalaring, Azizbek Olimjonov kanalidan oldim desalaring 2 yarim million qilib beriladi. Hammasi qo'chqorlar necha oylik bular aka? Bular 1 yashar aka, 1 yashardan. 6 oylik, 6 oy 7 oy atrofidagi. Tish buzmagan hali. Tish buzmagan. Qo'zi rasa boqib foydalanadigan qo'chqorlar. Nomringizni aytib oling aka. 99lik 526 526 2198 2198. Parodasi qanaqa bo'ladi? Qirg'iz Bishkekmi? Yo'q, bu aka Xisori Chachish Qashqadaryodan qo'yiladi. Xisori Chachish akamiz o'zlari ham Qashqadaryodan ekanlar. Qashqadaryodan qo'yiladi. Bemalol aloqa chiqinglar, yana boshqa qo'ylaringiz ham bor. 2 yasharlar bor. Ichkarida kattaroq ular. Mana 15 ta mana uni manular sheringlar, manular. Ha, bular sheringlar mana o'sha 3 million dedingiz, oxiri mana kanalni olganlarga aytsalaring, krasotalari bor. 2.5 million so'mdan qilib berishadi donasini. Men yana kelishasizlar, ko'rasizlar. Dastavka qanaqa bo'ladi? O'zbekiston bo'ylab bepul. O'zbekiston bo'ylab dastavka bepul. Eng kami nechta olsa bepul? Kami 10 ta olsa. Kamida 10 ta olsa dastavka bepul. Butun O'zbekiston, Qoraqalpoqqa ham jo'nataverasiz. Ketaveradi aka. Yevropaga. Mana qo'chqorlarimiz bular 2 yosh. 2 yosh. Puli necha puliladi? Bular 3 dan baho aytilyapti. Bular ham o'shami? 2.5 dan qilib berasizmi oxiri? Yo'q.
27'den bu veriyoruz hamasını. 26 yani değil mi? Hamasını olsa? Hamasını 27'den bu veriyoruz. Neşte donlası? Sonra o 8'de kalmış. 8'de 26'dan veriyoruz. Nömrə izah etməyə nə qaytarır? 99. 99-lik 526. 526. 2198. 2198 çiş büzgənə bilər ha? Keçər, yemdə durğan hazır ağa ka. Çişdə çiş büzgənə bilər? Büzgən ikə keçər. Arkadaşlar qozu, arkadaşlar bura. Mən bittə anı bilan anı çəkkədəki qozu, qalanları şu bir yaşar. 2 yaşar. Trivazın qancı bilər? Bunlar trivazdaki 70 kilo, 75 kilo geçer. 70-75 kilo trivazda. Bana keyingi qo'chqorlarimiz Surxondaryo, Surxondaryodan kelgan. Surxondaryodan kelgan, qarshida boqilgan-da. Qarshida boqilgan. Ha, Surxondaryo o'zidan boqilgan. Akamiz Surxondaryo DNO'dan ekanlar. Qo'chqorlarimiz nechta bor donlar samas bo'lib? 30 dona bor. Puli necha bilan deyapsiz? 2.5 beraman. 2.5 milliondan bo'lsa berib yuborasiz. 30 tani hammasi kichiklik. Hammasi kichik. Haydi bu. 2 yaş eken de ha? 2 yaş eken de bilir ha? 2 yaş eken. Ha. Hop, uzunuz caydara bilir ha? Hısarı bilir. Hısarı mı? Ha, taci hısarı. Şey, otri oynayız. Buna zülmeyiz. Ağız geçinler kubuzun ağız uzun. Şunlar kubuzadır bu çayıp gitti. Ahir hamasını alaman diye ne iş bulup veririz? 24 kubur olalım. 24 kubur olalım. Dastaf keçi? Dastaf kubar bir olalım. Kubar bir olalım. Nümayası trivaz ne? 65 kilo, 60-65 kilo atrafı da. 70 kilo erge. Nömrü zayt varın? 91'lik. 91'lik. 642. 642. 71-76. Bütün Uzbekistan'ı da dastafı kıvır burası? Ha, bütün Uzbekistan'ı da. Allah'a kaçık orası da ki. Bana Edilbay Parodali Koçkarımız satılıptı 2550'ki de yapsa. Tri vazlı kança? Ben hemen oğlum, şapala uru o. Tri vazlı kança ki bunu? Bu 35 kilo göçü var. Aa, 40 kilo gelecek. Türkiye'de iyi bitti. Yol erdi. 35 kilo taze göçü var. Satılıp 2550 min somge. 60-70 kilo atrafı da. 65. 65 atrafı da. Trivazlı. Şimdi bizim ne?